Katta rahmat. Ko'nglim bo'shroq. Katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham. Juda ham xursand bo'ldim. Ancha ibrat oldim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchamizga fayzli juma ayyomi muborak bo'lsin. Ushbu ayyomda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga cheksiz salovatlar aytishimiz lozimligini va buyurilgan solih amallarni bajarishimiz kerakligini eslatib o'tgan holda dasturimizni boshlaymiz. Eslatib o'tamiz, bu galgi dasturimizni Malta Caldo do'konida suratga olmoqdamiz. Demak, g'olibamizni ham aynan mana shu yerdan izlaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom. Birinchi o'zingizni tanishtirsangiz. Men ismim Madina. Uchinchi sinfda ishlayman. Uchinchi sinfda administrator bo'lib ishlayman. Administrator. Ishlaringizga rivoj tilaymiz. Demak, tayyorsiz, savolni boshlaymiz. Salom berish farzmi yoki alik olishmi? Ikkalasi ham odamga o'ziga bog'liq deb o'ylayman, chunki bitta kitobda o'qiganman. Salom berish bu och insonga ovqat berishdek gap deyilgan. Adashmasam Imom al-Buxoriyning gaplari bu. Shu gap o'qiganlardan keyin har doim insonlarga salom berishni o'rganganman. Xo'p, biz hozir to'g'ri salom berish aytganingizdek to'g'ri, lekin uni farzmi, qaysi biri deyapman? Masalan, salom berish farzmi yoki alik olishmi? Salom berish yaqinroq bo'lsa kerak. Farzi shunaqa deb o'ylaysiz, demak. Mayli, bu savolingizni javob bera olmadingiz deb hisoblaymiz. Chunki biz kutgan javobni bermadingiz. Salom berish farzmi yoki alik olishmi? Alik olish ham, salom berish ham farz. Ikkalasi ham farz deb. Ikkalasi ham farz deb hisoblayman. Endi salom berish o'ziga bog'liq, lekin alik olish farz. Farz, mashalloh. Savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Ana endi ikkinchi savolni o'qiyman. Ikkinchi savol. Shunday kun borki, u kun faqir miskinlarning haj kuni. U kunda qilingan amallarga savoblar ko'paytirib yoziladi. U kun qaysi kun? Hayit kuni. Hayit kuni deb o'ylaysiz. Bu savolga ham javob bera olmadingiz. Shunday kun borki, u kun faqir miskinlarning haj kuni. U kunda qilingan amallarga savoblar ko'paytirib yoziladi. U kun qaysi kun? Ihson. Kun qaysi kun? Kun. Nima? Shunaqa kun bor ekan-da. Rajab oy emasmi? Yo'q, oy emas, kun. Oy emas, kun. Kun juma kunida. Mashalloh, mashalloh. Ikkinchi savolimizga ham mana to'g'ri javobni aytdingiz. Aytdim-ku, savollarimiz o'zi aslida oson, qiyin emas, hammamiz biladigan, lekin qoliblarga moslashtirilgan holda savol qilib tuzilgan. 3-savolni o'qiyman. Ankabut surasining 8-oyatida Alloh taolo kimlarga yaxshilik qilinishi kerakligini amr qilgan. Yetim yetimlarga bo'lish kerak. Demak, bu Ankabut surasining 8-oyatini menimcha bilmaysiz. 3-savol. Ankabut surasining 8-oyatida Alloh taolo kimlarga yaxshilik qilinishi kerakligini amr qilgan. Miskinlarga, ota-onaga va qiynalga, qarindoshlarga. 8-oyatida aynan siz hozir aytdingiz, shuni ichida bor. Lekin aynan o'sha kim ota-onasiga birinchi o'rinda. Ota-onaga yaxshilik qilish. Mashalloh. Javob berdimmi? Uchta savolimizga jimirlab ketdim. Uchta savolimizga ham to'g'ri javob topdingiz. Tabriklaymiz. Allohim ilmingizni ziyoda qilsin. Rahmat, rahmat. Sizga mana endi va'da qilingan Malta Caldo butikidan mazkur 1 millionlik voucherni hadya qilamiz. Voy, rahmat. Nima qilaman bunda endi? Buni 1 oy davomida, 1 oy ichida, ya'ni kelib istagan, ya'ni palto, istagan bir kiyimingizni xarid qilishingiz mumkin va sizga o'sha xarid qilmoqchi bo'lgan kiyimingiz uchun 1 millionlik chegirmani taqdim qilishadi. Voy, qanday yaxshi. Rahmat. O'zim ham haligi namoz nimalarni savollarga javob
bilib o'qib turaman kanallarda. Mashallah, mashallah. Mana bugun o'qigan ilmlaringiz o'z samarasini ko'rsatdi. Bu oson savollar ko'p. Bu shunchaki rag'bat edi, shunchaki rag'bat. Asli mukofotni Allohim o'zi bersin hammamizga inshaalloh. Ilmingizni yanada bundan-da mustahkam bo'lishini, bundan-da yuksalishini tilab qolamiz. Hammani juma yomi bilan tabriklayman. Oilasiga fayzu baraka bersin. Allohim rizqini keng qilsin har bir insonni. Juda ham xursand bo'ldim. Ancha ibrat oldim. Hammani o'sha ulug' ayyomimiz juma kuni bilan hammani muborakbod etaman. Avvalambor Xudoni hammamiz panohida bo'laylik. Farzandlarim, erim, bola-chaqam hammasiga sog'lik-salomatlik tilayman. Katta rahmat. Ko'nim bo'shroq. Katta rahmat, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga ham. Juda chiroyli ishlar qilib yuribsizlar ekan, xursand bo'ldim. Bar bu narsa kerak. Hammamiz alhamdulillah musulmonmiz. Malta Kaldo tomonidan taqdim etilgan mazkur chegirmali voucherni ham taqdim etdik. G'olibalarimiz ko'payaversin. Niyatimiz ilmimizni yanada boyitish va sizni mamnun qilish. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Like va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni esa aslo unutmang. Kelgusi fayzli jumada ko'rishguncha omon bo'ling.